Assalomu alaykum, qadrli obunachilarim. Bugun va'da berganimdek yangi video oldim. Mana bitta choponchamiz. Yaxshigina tikishlarni yopib chiqqanman. Ko'rib turibsiz. Mana qovib, qo'ndirib bo'lganman. Bir oylik bo'lmagan chaqalog'im bilan bir kunda bitkazdim. Bir kunda ham tez bitkazishim kerak edi. Lekin bitkazdim. Shukr. Bu tez bo'ladi. Mehnat qilsangiz albatta. Tayyor bo'ldi. Bemalol o'zingiz qilsangiz bo'ladi. Shu choponcha yoqqan bo'lsa, o'rgana olgan bo'lsangiz like bosing, obuna bo'ling. Bu yerda qo'ndirishdan oldingi holati orqadan 2 santimetr astalikdan qoladi, chunki tikishni yopish kerak. Yenglardan ham bir chekkasi olinadi, bir chekkasining astaligi qoladi, chunki biriktirilganda tikishni yopish kerak. Hali buni materialni boshdan bitishni ko'rsatganim yo'q. Buni albatta ko'rsataman keyingi videoda. Buning uchun obuna bo'ling. Sizga yoqqan bo'lsa like bosing, yaqinlaringizga ulashing. Sizni albatta bemalol qo'lingizdan keladi, u jil qiyin narsa emas. Buni ko'rib turibsiz, ko'rsatganman. Xayr. Qayerni yopadi? Hamma joyni ko'rsatganman. Bu yerda birik ulanadi.